Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Xayrli kun qadrli muxlislar. Telekanalimizda Assalom O'zbekiston ko'rsatuvi studiyada boshlovchilar Mukarram Yunusova hamda Sobitxo'ja Akbarov. Siz bilan noyabr oyining 7-sanasi haftaning payshanba kunida teleekran orqali didorlashyapmiz. Barchaga har doim omad yor bo'lsin. Eng asosiysi salomatlik sizni tark etmasin. Salomatlik haqida gapirganda sog'lom turmush tarzi qoidalarini yana bir bor yodga olaylik. Menimcha 7 ta asosiy qoidani nazarda tutyapsiz. Xuddi shunday Sobitxo'ja. Demak, eng birinchisi sport bilan shug'ullanish, keyin to'g'ri ovqatlanish, zararli odatlardan voz kechish, bir kecha kunduzda 8 soatlik uyqu shuningdek. Shuningdek, toza havodan to'yinish, doimo yaxshi kayfiyatda yurish va shaxsiy gigiyenaga qat'iy rioya etish. Agar e'tibor bersak, ana shu qoidalarning eng birinchisi sport. Demak, kunni sport bilan va jismoniy mashqlarni bajarish bilan boshlash eng to'g'ri yo'l. Juda ham to'g'ri. Salomatlik har birimizning o'z qo'limizda ekanini eslatib, bugungi dasturimiz namoyishini boshlaymiz. Eng avval 7-noyabr sanasiga oid ma'lumotlar bilan tanishaylik. Salom Pay bu foydali kursda amalga oshiriladigan pul o'tkazmalari. Jo'natiladigan pul miqdori kiritilganidan so'ng kursni boshqa tizimlar kurslari bilan solishtirish mumkin. Pul o'tkazmasini jo'natish uchun istalgan bank kartasidan foydalanish imkoniyati juda qulaydir. Salom Pay bu yaqinlaringiz haqidagi g'amxo'rliklarga to'la foydali pul o'tkazmalari. Бар 1902 yil Rossiya Federatsiyasi xalq artisti aktrisa Rina Zelenaya tavallud topgan. U Sherlock Holmes va Dr. Watson i operatsiya singari filmlarda suratga tushgan. 1903 yil Rossiya Federatsiyasi xalq artisti kino va teatr aktyori Georgiy Milyar tavallud topgan. 1911 yil O'zbekiston xalq artisti Nabi Rahimov tavallud topgan. U ijodiy faoliyati davomida xarakterli va hajviy rollarni alohida muvaffaqiyat bilan o'ynagan. Aktyor repertuarida dramatik, fojiaviy obrazlardan tortib, lirik qahramonlargacha bor. 1911 yil O'zbekiston xalq artisti, raqqosa, baletmeyster Gavhar Rahimova tavallud topgan. U O'zbekiston qizlari, ko'zim qarosi singari raqslari bilan o'zbek raqsi rivojiga munosib hissa qo'shdi. 1913 yil fransuz yozuvchisi Albert Camus tavallud topgan. U Begona, Vafo kabi dunyoga mashhur asarlar muallifi. 1917 yil shoir, nosir va jurnalist Nazarmat Egamnazarov tavallud topgan. U yoshlik zavqi, vatan ishqi, yashil dalalar kabi she'riy to'plamlar muallifi. 1918 yil O'zbekiston xalq artisti Obid Tolipov tavallud topgan. U aktyor va dramaturg sifatida samarali ijod qilgan. 1912 yil aktyorlar kino yoki teatrda o'ynagan rollari orqali ko'plab teletomoshabinlarning, muxlislarning yodida qolishadi. Shuningdek, ko'pchilik ana o'sha aktyorlarni film qahramonining ismi bilan chaqiradi. Bu esa obrazning qoyilmaqom yaratilganidan darakdir. Mukarram xon, bunga misollarni ko'plab keltirishimiz mumkin. Har holda gap isboti bilan bo'lgani yaxshi. Nima dedingiz? Albatta. Hey, uycha, o'rmonda yuz o'g'irib qaragin menga picha. Nima kerak? Ya? Chaqirilmagan mehmon. Uyimni burib qo'yding, buningizga kelib voy, meni uyg'otib qo'yding. Ushbu filmda Yalmog'iz kampir rolini maromiga yetkazib ijro etgan aktyorni tanigandirsiz. Bu Rossiya Federatsiyasi xalq artisti Georgiy Miller. San'atkor 1903 yilning 7-noyabr sanasida Moskvada tug'ilgan. Otasi fransuz millatiga mansub Frans de Milio bo'lib, ko'prik quruvchi injener edi.
Onasi rus ayoli Yelizaveta Juravlyova oltin ishlab chiqaruvchining qizi bo'lgan. Ularning oilasi o'ziga to'q edi. Miller bolaligida hech narsaga zo'riqmagan. Oilaning Moskvada kvartirasi, Podmoskovye va Gelenjikda ikkita dala hovlisi bo'lgan. Fransuz tarbiyachi ayollar bolaga til, musiqa, adabiyotdan dars berardilar. O'sha vaqtlarda mashhur bo'lgan xolasi esa uning e'tiborini teatrga qaratishga harakat qilardi. Miller 3 yoshga to'lganda otasi vafot etadi. 1914-yil onasi urush g'alayonlaridan saqlash maqsadida uni notinch Moskvadan Gelenjikdagi buvasi yoniga jo'natadi. Birinchi jahon urushi oqibatida bu oila pullaridan, Moskvadagi uyi va Podmoskovyedagi dala hovlilaridan ayriladi. Natijada Georgiy o'zini zodagon oiladan bo'lgani haqida og'iz ochmaslikka harakat qiladi. Bemalol fransuz va nemis tillarida so'zlasha olsa-da, chet tillardan bilimlarga ega ekanligini hech qayerda ko'rsatib o'tmas edi. 1927-yil u Moskva teatr studiyasida o'qishni tugatadi va o'sha yerda aktyor bo'lib ishlay boshlaydi. Aktyorning turli obrazlarga kira olish qobiliyati juda ajoyib edi. U qirol libosini, yalmog'izning juldur kiyimini, baqaning terisini ham kiyib, tabiiy ravishda rollarni o'ynar edi. Mana senga shukam! Mordim! Oy, qovrildim! Oy, kuydim! O'tkir xarakterli aktyor 1927-yildan kinoda suratga tusha boshlagan. 1937-yilda ertakchi rejissyor Aleksandr Rou bilan tanishib qoladi. Ijodkorlarning do'stligi va hamkorligi 30 yil davom etadi. Ularning birinchi filmi Cho'rtdan baliq amri bilan filmi bo'lib, unda Miller badjahl janjalkash shahzoda Garuha rolini ijro etgan. U keyinchalik ekranda O'lmas Kashshey va Yalmog'iz Kampir rolini yaratdi. Natijada bu obraz uning laqabiga aylandi. Finis Sarlochin filmidagi obrazi ham juda esda qolarli. Georgiy Miller hayoti davomida 30dan ortiq katta rollar va ko'plab ikkinchi darajali rollarda suratga tushdi. Garchi ertak filmlarda yaratgan obrazi orqali bolalarning sevimli qahramoni bo'lsa-da, Kavkaz asirasi kabi filmlardagi ijrosi ham e'tibordan chetda qolmagan. Georgiy Miller yaratgan obrazlar ichida Olovuddinning sehrli shamchirog'i filmidagi ijrosi ham qoyilmaqom. Aktyor bulardan tashqari 70dan ortiq filmlar dublyajida qatnashdi, yuzlab multfilmlarda ovoz berdi, she'rlar o'qidi. Georgiy Miller 1933-yil 4-noyabrda Moskvada vafot etdi. Uning oxirgi aytgan fikrlarida shunday jumlalar bor. Mening o'zligim ertak qahramonlarida namoyon bo'lsa-da, aktyor sifatida chuqur psixologik rollarni o'ynashni, xususan Volter, Sezar kabi obrazlarni yaratishni istayman. Ehtimol, yo'lning oxirida final oldida Suvorovni o'ynasam juda soz bo'lardi va shunda tinchgina ketardim. Lekin bu aktyor uchun armon bo'lib qoldi. Bugungi sanada O'zbekiston xalq artisti Nabi Rahimov ham tavallud topgan. Sevimli san'atkorimizning hayoti, ijodi, o'zbek kinosi va teatrining rivojiga qo'shgan hissasi haqidagi ma'lumotlarga birozdan so'ng ega bo'lamiz. Зелёный чайдан ООО акциясы энди чистолда. Харид қилинг ва тилла узук ютуб олинг. Сайловни давлат томонидан молиялаштириш. Ўзбекистон Республикаси Олий Мажлисига сайловга, маҳаллий кенгашларга сайловга тайёргарлик кўриш ва уларни ўтказиш билан боғлиқ харажатлар Ўзбекистон Республикаси давлат бюджети маблағлари ҳисобидан амалга оширилади. Chet davlatlarning hamda xalqaro tashkilotlarning mablag'lari hisobidan saylovni moliyalashtirish hamda nomzodlar va siyosiy partiyalarni moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlash taqiqlanadi. O'zbekiston Respublikasining saylov kodeksi 98-modda. Yurtimizda kuz, zeleniy choy, limon ifori bilan. Thank you.
Hozir esa Samarqandda bo'lib o'tgan Sharq taronlari musiqa festivalida jonli ijro etilgan qo'shiqlardan birini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Shu tarona bergan xush kayfiyatda dasturimizni davom ettiramiz. Qadrli muxlislar, bugungi ko'rsatuvimizga O'zbekiston xalq hofizi O'rol Mirzo Safarovni ham taklif qilganmiz. Birozdan so'ng kelib qoladilar. Bo'ladigan suhbatni o'tkazib yubormang. Hozir esa dasturimizda huquqiy mavzu. Bilamizki, ish jarayonida xodimlarda ularning huquq va majburiyatlari yuzasidan turli savollar kelib chiqadi. Bugun ana shunday savollarning biriga mutaxassis javob beradi. Demak, so'ragan edingiz. Jamoa shartnomasidagi me'yorlarni rahbar bajarmaslikka haqqi bormi? Hammamizga ma'lumki, tashkilotlarda xodimlarning mehnat va ijtimoiy huquqlarini himoya qilish maqsadida lokal hujjatlar imzolanadi. Jamoa shartnomasi ham eng muhim asosiy normativ hujjat hisoblanadi. Normativ huquqiy hujjatlarda belgilangan har qanday me'yorni, demak, o'sha majburiyati yuklangan mas'ul shaxs bajarishi kerak bo'ladi. Bu yerda rahbar biroz noto'g'ri harakat qilyapti, chunki u imzo qo'ygan bo'lsa, agar jamoa shartnomasiga, jamoa shartnomaning har bitta me'yorini, demak, o'rganib chiqqan bo'lish kerak va o'ziga belgilangan vazifalarni bajarish uni bo'yniga olgan bo'lish kerak. Ko'p holatlarda rahbarlarimiz berilgan hujjatni shunchaki shu tepa ustki qismidagi varog'iga qo'l qo'yish bilan cheklanib qoladilar va bu huquqiy va siyosiy ongimizni qay darajadaligini baho beriladi. Mana shu holatda xodimlar tegishli mehnat inspeksiyalariga murojaat qilsalar va o'sha belgilangan rahbar imzo qo'ygan yig'ilishda muhokama qilingan va butun jamoa tomonidan qo'llab-quvvatlangan va ma'qullangan lokal hujjatni ijrosini ta'minlamayotgan rahbar uchun albatta tegishli javobgarlik bo'ladi. Agar rahbarda budjet masalasida moliyaviy tomondan yoki boshqa sabablarga ko'ra mazkur me'yorni bajarish imkoni bo'lmasa, albatta jamoani oldida tushuntirish berish kerak bo'ladi. Nima uchun bu me'yorni tanladik? Chunki Mehnat kodeksiga ko'ra o'sha jamoa shartnomasidagi me'yorlarni, majburiyatlarni qabul qilish ixtiyoriylik
bo'yicha prinsip mavjud. Rahbar bu me'yorni imzo qo'yishdan oldin qabul qilmaslik ham mumkin edi. Demak, u qabul qildimi, buni bajarishga u majbur. Bajara olmagan taqdirda butun jamoaga tushuntirish berish kerak bo'ladi. Yoki keyingi yilda bajarish bo'yicha qaror qabul qilish kerak bo'ladi. Mana kuz faslining so'nggi oyida turibmiz, Muqarram xon. Yurtimizda o'ziga xos kuz manzarasi, bilasizmi? Mana shu go'zal manzaradan ko'proq rassomlar ilhomlanishsa kerak. Albatta, mening ham fikrim shunday. Biroq havodagi o'zgarishlar sabab ayrim kasalliklar avj olishi ham kuzatiladi. Shulardan biri gripp. Ayni kunlarda dorixonalarni kuzatadigan bo'lsak, ushbu kasallikka chalingan kishilar ko'plab dori vositalarini xarid qilishmoqda. Juda ham to'g'ri, e'tiborlisi, kasalligim shamollashim tuzalmayapti, qayta-qayta dori ichsam ham natija bermayapti degan e'tirozlarni ko'p eshitib qolamiz. Biz bugun gripp va uning oldini olish haqida suhbatlashish uchun studiyamizga Toshkent viloyat davlat sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markazi vrach-epidemiolog Nargiza Nurullayevani taklif etganmiz. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Nargiza opa, ba'zan eshitib qolamiz, bu galgi gripp tomoq og'rig'i bilan boshlanayotgan ekan yoki ko'z yoshlanishidan boshlanayotgan ekan deyishadi. O'zi aslida gripp nimadan boshlanadi? Ushbu kasallikka mavsumiylik xos bo'lib, asosan harorat pasayganda, ya'ni 0 gradusdan tushgandan keyin kasallik avj olishi boshlaydi. Bu degani, masalan, bu qaysi mavsumga to'g'ri keladi? Bizning O'zbekiston hududimizda oktyabr oyidan mart oyigacha bu muddat davom etadi. Ayrim partlarda mavsumni harorat pasayishi may oylarida ham, aprel oylarida ham pasayish natijasida may oyigacha cho'zilishi mumkin. Shu mavsumiylikni hisobga olgan holda biz ushbu kasallikni mavsumiylik darajasi yuqori gripp kasalligi bo'lganligi uchun ushbu davrda juda ko'p chora-tadbirlarni olib borishimizga to'g'ri keladi. Bundan tashqari gripp kasalligi bu epidemiya tusiga xos kasallik bo'lib, juda ko'p tarixiy ma'lumotlarga pandemiyalar keltirib chiqarib, ko'p insonlarni yostig'ini quritgan bo'lib hisoblanadi. Shuning uchun ushbu kasallikka biz juda ham muhim e'tibor berishimiz kerak. Bu kasallik oddiy kasallik deb hisoblashimiz kerak emas. Birinchidan, bu kasallikni bizani jamiyatimizga ham iqtisodiy ham ijtimoiy jihatdan juda ham zararli taraflari ko'p bo'lib hisoblanadi. Gripp kasalligiga asosan bizani epidemiologik ahamiyatga ega bo'lgan insonlarimiz bor. Bular qatoriga ko'krak yoshidagi va kichik yoshdagi bolalarimiz, qariyalarimiz, homiladorlar va surunkali kasalligi bor insonlar kiradi. Avvalambor biz mana shu gripp kasalligini oldini olishda mana shu insonlarga juda ham e'tibor qaratishimiz, nainki bu insonlarga, barcha insonlarga e'tibor qaratishimiz va kerakli chora-tadbirlarni olib borishimiz kerak. Kasallikni davolansa ham o'tib ketmayapti degan gap-so'zlar xalqimiz orasida juda ham ko'p uchraydi. Avvalambor gripp kasalligini keltirib chiqaruvchi bu viruslar hisoblanganligi uchun biz bilamizki, grippga o'xshagan juda ham ko'p kasalliklarimiz bor. O'tkir respirator virusli infeksiyalarimiz bor, boshqa. Undan tashqari bakteriyalar tomonidan keltirib chiqaruvchi kasalliklarimiz bor. Lekin bizani aholimizni bu bakteriyalar orqali kasallik keltirib chiqarilmagan bo'lsa ham, antibiotiklar bilan davolanish natijasida bu kasallikka qarshi kurash ishlarini boshlashadi, shifokorga murojaat qilishmaydi. Natijada ushbu kasallik davolanmasdan boshqa og'ir formalariga o'tib ketish ehtimollari juda ham kuchayib ketadi. Hali savol berganingizda aytdingizki, gripp kasalligi tomoq og'rig'idan boshlanadi, ko'z yoshlanishdan. Bu grippni hududimiz bo'yicha eng ko'p tarqalgan A va B turlarini anaqa gapiradigan bo'lsak, grippni o'zi mana tez o'zgaruvchan bo'lganligi uchun virus formasi. Buni har yili vaksinalar ham Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyasiga asosan qaytadan yangilanib, yangi tipdagi 3 valentli vaksinalar hozir ishlab chiqarilyapti va aholiga tavsiya qilinmoqda. Shuning uchun u grippni qaysi turiga qarab organizmni zararlaydigan turlari bo'ladi. Avvalambor mana gripp simptomlarini oladigan bo'lsak, hamma organizmda u har xil ketadi. Masalan, ayrim asosiy simptomlardan bu 1-2 kun ichida tez rivojlanishi,
virulentligi yuqori bo'lib, tez rivojlanish, tez yuquvchanlik, tumov belgilarining paydo bo'lishi, tomoq og'rig'i, tomoq og'rig'iga qo'shimcha ravishda aksirish va yutalni qo'shilishi bu asosiy belgilardan. Isitmani 38-38.5 darajada ko'tarilib, 1-2 kundan keyin 40 darajagacha ko'tarilib ketish ehtimoli yuqori bo'ladi. Grippning tiplari ko'p bo'lganligi uchun o'sha turga qarab har xil odam har xil gripp virusi bilan kasallanish ehtimoli bor. U mavsum oldidan Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan bu narsa doimiy nazoratga olingan va bu bo'yicha barcha davlatlarga ogoh qilinib, ma'lumotlar berib boriladi. Grippni oldini olish uchun uy sharoitida qanday tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Gripp va nayinki boshqa yuqumli kasalliklarni oldini olish uchun biz avvalambor xonadonda madaniyatimizni oshirishimiz kerak. Yuvinish madaniyatini, kasallikka qarshi kurash madaniyatini oshirishimiz kerak. Birinchi navbatda bemor kasal bo'lgandan keyin uni alohidalash choralarini ko'rishimiz kerak. Chunki hali aytib o'tganimizdek, bu havo tomchi orqali yuqadigan kasallik bo'lganligi uchun bu atrofga bir pasda yuqib, juda ham ko'pchilikni yuqtirish ehtimoli yuqori hisoblanadi. Shuning uchun atrofida bemorga qarab turgan atrofidagi oila a'zolarini hammasi niqobda bo'lishi kerak va bu niqoblarni ham almashtirib turish qoidalari bor. Keyin xonani tez-tez shamollatib turishga e'tibor berish kerak. Infeksiya xalib etib o'tganimizda yopiq joylarda juda ham tez ko'payadi. Shuning uchun tez-tez xonani shamollatib turish kerak. 2 marta dezinfeksion vositalarda xonani tozalab turish kerak. Sababi bemor aksirganda, yutalganda uni aerozol tomchilari atrofdagi jihozlarga, idish tovoqlarga, mebellarga tushish ehtimoli bor. Shuning uchun ayniqsa eshik dastalarida, shuning uchun dezinfeksion vositalar bilan doimiy tozalab turish 2 mahal. Bu ham kasallikni oldini olishda eng samarali usullardan hisoblanadi. Bemorga ko'proq suyuqliklar berish kerak. Vitaminga boy, ayniqsa vitamin C ga boy mahsulotlarni ko'proq ichirib turish kerak. Bundan tashqari bemor albatta yotib davolangani ma'qulroq o'yda. Chunki qanchalik bemor oyoqda ushbu kasallikni o'tkazsa, atrof muhitga tarqalish ehtimoli juda ham yuqori bo'ladi. Ko'pdan beri bir savolni beraman deyman, hozir mavridi keldi. Shekilli, menimcha shifokorlar ham kasal bo'lishadimi? Siz o'zingiz gripp bo'lasizmi? Shifokorlar ham albatta kasal bo'lishadi. Shuning uchun biz ham mana bizni davlatimiz hali aytib o'tdimi, shifokorlarimiz biz ko'proq bemorlar bilan uchrashamiz, davra suhbatlari bo'ladi. Ko'proq aholi bilan muloqotda bo'lganingizdan keyin xohlaysizmi yo'qmi kasallikka yuqish ehtimoli yuqori bo'ladi. Shuning uchun biz ham emlanamiz. Oktyabr oyida yoki sentyabr oyida albatta barcha shifokorlar emlanish qatorida biz ham. Kasal bo'lmanglar. Salomatlik posbonlari kasal bo'lsa, unda bizga kim qaraydi, to'g'rimi? Albatta. Yurtimizda yana 2 kundan so'ng tibbiyot xodimlari kuni nishonlanadi. Hozir siz ham fursatdan foydalanib, teleekran orqali hamkasblaringizni tabriklashingiz mumkin. Fursatdan foydalanib, avvalambor men barcha shifokorlarimizni shu qatorda bizning Davlat sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazlarida xizmat ko'rsatayotgan barcha shifokorlarimiz, ularning yordamchilarini ham ushbu bayram bilan tabriklayman. Biz ham ijodiy guruhimiz nomidan sizlarni yaqinlashib kelayotgan kasb bayramingiz bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Studiyamizdagi ishtirokingiz va mazmunli suhbat uchun sizga katta rahmat. Rahmat katta. Rahmat. Qadrli muxlislar, hech qachon kasal bo'lmang deymiz va albatta mutaxassislar, shifokorlar bergan tavsiyalarni inobatga olasiz degan umiddamiz. Dasturimizda esa kun xabarlari bilan davom ettiramiz. Bugungi kun
Qarag'anda Qoraqalpog'iston Respublikasida maktabgacha ta'lim vazirligi tasarrufiga qarashli 524 maktabgacha ta'lim tashkiloti mavjud bo'lib, ularda 61 ming nafardan ziyod bola ta'lim tarbiya olmoqda. Ayni paytda maktabgacha ta'lim tashkilotlari ishlari yanada takomillashib, metodik xizmat ko'rsatish tizimi sezilarli darajada yuqoriga ko'tarildi. Ellikqal'a tumanidan 250 km uzoqlikda joylashgan Chuqurqoq mahalla fuqarolari yig'inida 50 nafar bolalarga mo'ljallangan 17 sonli davlat tasarrufidagi maktabgacha ta'lim tashkiloti o'z faoliyatini boshladi. Ushbu maskanda ta'lim tarbiya jarayonida oila, mahalla, bog'cha, maktab hamkorligi markazining ahamiyati juda beqiyosdir. Ta'lim tarbiya jarayoni ilk qadam tayanch dasturi maktabgacha yoshdagi bolalarga qo'yiladigan davlat talablari asosida olib boriladi. 2031 yilga qadar barcha bog'cha yoshdagi bolalarni 100% qamrab olish ko'zda tutilgan. Qo'shko'pir tumanidagi mas'uliyati cheklangan jamiyatda 20 ming bosh parranda parvarishlanadi. Hozirda klaster asosida ish yuritayotgan korxona xalqimizga parhez go'sht yetishtirib berishda muhim sanaladi. Korxonada soatiga 10 tonna miqdorda oziq ishlab chiqarish uskunasi o'rnatilishi belgilangan. Mazkur loyiha to'liq ishga tushirilgandan so'ng korxonaning broylerlar boqish yillik quvvati 600 ming boshni tashkil etib, 1020 tonna tovuq go'shti ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Bugungi kunda 5 parranda xonaning qurilish ishlari yakunlanib, bank tomonidan ajratilgan 25 milliard so'm kredit evaziga Xitoydan 100 ming bosh broyler jo'jasini boqish uskunasi, soatiga 10 tonna oziq ishlab chiqarish hamda soatiga 1,5 ming bosh parrandani so'yish quvvatiga ega bo'lgan uskunalar sotib olindi. Hozirda 55 nafar ishchi bilan faoliyat olib borayotgan parrandachilik kompleksi yaqin kunlarda qo'shimcha quvvat bilan ish yuritadi. Samarqand shahrida maxsus chiqindi tashish transport vositalarining yetishmasligi, mavjudlar ham ma'nan eskirganligi bois, mavjud mahallalarda to'planadigan chiqindilarni o'z vaqtida olib chiqib ketishdagi muammolar oldini olish, chiqindi tashib ketishda zamonaviy texnika va vositalarni amaliyotga tatbiq etish, aholiga bu borada qulayliklar yaratish maqsadida viloyat hokimligi va Fransiya rivojlanish agentligi o'rtasida Samarqand shahrida qattiq va maishiy chiqindilarni tashishda zamonaviy boshqarish loyihasi amalga oshirilmoqda. Ushbu loyiha natijasida Samarqand shahriga xizmat ko'rsatish uchun 80 dona turli rusumdagi yangi texnikalar olib kelindi. Ushbu texnikalarning barchasi arzon gaz yonilg'isi asosida ishlaydi va ular GPS moslamalari bilan jihozlangan. Bu esa ish sifati va samaradorligini oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Taqdimot tadbirida Fransiyada ishlab chiqarilgan kichik va qulay bo'lgan elektromobillar, maxsus texnikalar va chiqindi qutilar ham namoyish qilindi. Ularning imkoniyatlari xususida ma'lumotlar berildi. Ma'lumot sifatida aytib o'tish kerakki, bugungi kunda korxona tomonidan Samarqand shahar hududidagi 400 dan ziyod eski tipdagi konteynerlarni zamonaviy 4 g'ildirakli konteynerlarga almashtirish, ushbu konteynerlarni tashqi omillardan himoya qilish maqsadida kichik inchilarga joylashtirish, turistik hududlarda esa yer osti qutilarini o'rnatish ishlari jadal olib borilmoqda. Garamxon, kuni kecha qo'shnim bilan gaplashib qoldim. Yillar davomidagi musiqa litseyida o'qiydigan o'g'li Qozog'istonda o'tkaziladigan xalqaro tanlovga ketayotganini aytib qoldi. Ochig'i havasim keldi. Ana shunday xalqaro tanlovlarda ishtirok etib, yurtimiz sharafini munosib himoya qilayotgan o'g'il-qizlarga har qancha havas qilsak arziydi. Nafaqat havas qilishimiz, balki biz ham o'z farzandlarimizni o'zlari qiziqqan yo'nalish bo'yicha yutuqlarga erishishlarida ko'maklashishimiz kerak. Aytgancha Sobitxo'ja, qo'shningizni o'g'liga omad tiladingizmi? Bo'lmasam-chi, albatta. Yana uning ustiga g'olib bo'lib qaytib kelsa, ko'rsatuvimizga taklif qilishimni ham aytib o'tdi. Juda ham to'g'ri qilibsiz. Qadrli muxlislar, ayni daqiqalarda Giller nomidagi Respublika ixtisoslashtirilgan musiqa akademik litseyida tahsil olayotgan ana shunday iqtidorli yoshlardan birining yutuqlari bilan tanishamiz.
Shohrukh Shomuhsimov, Gulyar nomidagi Respublika ixtisoslashtirilgan musiqa akademik litseyi estrada cholg'ulari bo'limining 9-sinf o'quvchisi. Shu kungacha yurtimizda o'tkazilgan Sedot nomli xalqaro hamda Islom G'aniyev nomidagi yosh sozandalar tanlovi sovrindori bo'lgan Shohrukh uchun o'tib borayotgan 2019-yil ham esda qolarli, yorqin va quvonchli lahzalarga boy bo'ldi. Keling, bu xususda Shohrukhning o'zidan eshitsak. 2016-yilda shu Gler litseyiga estrada zarbli cholg'u bo'limiga qabul qilindim. Ustozim Halim Jo'rayev Sattorovich menga 4 yildan beri saboq berib kelmoqdalar. Ustozim shu baravanni har xil qismlarini o'rgatganlar, notalari, o'ziga xos usullar, texnika, ijrochiligini o'rgatadilar. Bu baraban cholg'usi O'zbekistonda ko'pchilik o'zini yo'nalishida chalib o'rganmaydi. Buni ustozim keng tarqatmoqchi O'zbekistonga. Bizaga shu to'g'ri yo'nalishda ta'lim berib keladilar. Birinchi sinfda boshida kelganimizda tayoqcha ushlashni, barcha postanovkalarni, oyoq pedallarni qanday ishlatishlarini o'rgatganlar. Bu sohada sekin-asta rivojlanib kelmoqdamiz. Bu vibrafon, kislofon, marimba, bundan tashqari shu cholg'ularni ham chalamiz. Ko'rik tanlovlarga qatnashib, yaxshi faxrli o'rinlarni olganmiz. Misol uchun Istedod nomli 2-chi ko'rik tanlovda 3-chi o'ringa sazovor bo'ldim. Dastlab 2-chi son bolalar musiqa va san'at maktabida tahsil olgan Shohrukh litseyda yosh mahoratli sozanda va pedagog Halimjon Jo'rayevdan sozandalikning murakkab sir-asrorlarini o'rganyapti. Yosh bo'lsa-da o'z ustida tinmay izlanayotgan talabchan pedagog shogirdlaridan nazariy hamda amaliy o'quv mashg'ulotlarini birdek talab qiladi. Har bir tanlovga mas'uliyat bilan yondashib, tanlangan asarlar ustida jiddiy ishlaydi. Natija esa kutilganidek ustozga ham, shogirdga ham birdek omad keltiradi. 2020-2021 yil bo'lib o'tadigan ko'rik tanlovida ustozim bilan hozir mashg'ulot o'tkazamiz. Bunda yaxshi faxrli o'rinlarni olib, yuzimiz yorug' bo'lishligi O'zbekiston Davlat konservatoriyasiga imtiyozli ravishda kirib, ustozimga o'xshagan yaxshi sozanda bo'lib, xalqimizga xizmat qilishga maqsad qo'yganmiz. Qadrli teletomoshabinlar, dasturimizni suhbat bilan davom ettiramiz. Xabaringiz bor, yaqinda pensiya qonunchiligiga ayrim o'zgartirishlar kiritildi. Biz shu mavzuda suhbatlashish uchun bugun studiyamizga O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi ijro etuvchi apparati mas'ul mutaxassislari Shuhrat O'taganov hamda Abror Xolmatovni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Sog' bo'ling. Shuhrat aka, pensiya tayinlash uchun taqdim etiladigan hujjatlar soddalashtirilibdi. Keling, dastlab shu haqda ma'lumot bersangiz. Bugungi kunda fuqarolarimiz biror bir turdagi pensiyaga huquqi bo'lganlarida pensiya jamg'armasi tuman shahar bo'limlariga bevosita murojaat etadilar. Bunda fuqarolarimiz o'zlarini ish staji va ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etadi. Amaliyotda shunday bo'ladiki, fuqaro o'zini mehnat staji yoki ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlarni hamma vaqt ham qidirib topolmaydi. Bunga sabab bu korxona tashkilotlari tomonidan hujjatlari saqlanmaganligi yoki arxiv idoralariga ushbu davrlar to'g'risidagi ma'lumotlar saqlanmagan bo'lib chiqadi. Mana shunday hollarda qonunchilik fuqaroni 2005-yildan keyingi ish staji hamda ish haqlarini tasdiqlash uchun uning jamg'arib boriladigan pensiya daftarchasiga tushgan badallar, ya'ni majburiy badallar orqali ushbu davrlarni ham ish stajiga inobatga olish ham
iş haqqi sifatida inobatga olishga demak yo'l ochib bergan. Keyingi vaqtda fuqarolarimizga qulayliklar yaratish, ularni qog'oz shaklidagi ma'lumotlarni imkon qadar qisqartirish hamda pensiya jamg'armasida demak 2012-yildan boshlab axborot, ya'ni pensiya dasturini mavjudligini inobatga olib, hozirgi kunda demak imkon qadar fuqarodan shu hujjatlarni talab etmaslik maqsadida yaqinda, ya'ni 21 oktyabr kuni Vazirlar Mahkamasini tegishli qarori qabul qilindi va mazkur qaror bilan endilikda fuqarolar o'zlarini jamg'arib boriladigan pensiya daftarchalarini nusxalarini ulardan talab etish demak bekor qilindi. Ya'ni ushbu ma'lumotlar faqatgina pensiya jamg'armasi va Xalq bankini o'zaro axborot tizimi, ya'ni axborot almashuv yo'li bilan faqat elektron tarzda olinishi belgilandi. Demak, ancha qulaylik yuzaga keladi buning natijasida. Endi chet elda ishlayotgan O'zbekiston fuqarolarining to'lov evaziga ish stajlari olishlari mumkinligi haqidagi ma'lumotga ham to'xtalsak. Bugungi kunda ushbu masala juda dolzarb bo'lganligi sababli pensiya jamg'armasi fuqarolardan ko'plab kelib tushgan murojaatlarni o'rganib, joylarga chiqib sayyor uchrashuvlarda fuqarolardan kelib tushgan takliflarni o'rganib turib, ayrim qarorlarga o'zgartirish kiritildi. Xususan, o'sha 21 oktyabrdagi Vazirlar Mahkamasi tomonidan imzolangan qarorda Vazirlar Mahkamasi 46 sonli qaroriga o'zgartirish kiritildi. Endi qisqa qilib aytadigan bo'lsak, 46 sonli qaror bu 2016-yilda tasdiqlangan edi va ushbu qaror bilan chet elda ishlagan fuqarolarimizni pensiya jamg'armasiga ixtiyoriy badallarni to'lash imkoniyati yaratilgan edi. Lekin ushbu qarorda ayrim joylarida shu fuqarolarga noqulaylik tug'dirganligi sababli jamg'arma shu takliflardan kelib chiqib qarorga o'zgartirish kiritdi. Bundan buyon chet elda ishlagan fuqarolarimizni demak, ishlab kelganidan so'ng, O'zbekiston Respublikasining chegarasini kesib o'tganidan so'ng, o'zini maxsus o'sha pasportidagi muhrlari, shtamplarini, tasdiqlovchi hujjatlarini pensiya jamg'armasiga taqdim etgan holda 3 yil mobaynida o'zini chet elda ishlagan davrini isbotlash va to'lovlarni amalga oshirish imkoniyati yaratildi. Oldingi qarorlarda ushbu toifadagi fuqarolar bor yo'g'i o'sha 3 oygina muddatda foydalanish imkoniyati yaratilgan edi. Endilikda ushbu fuqarolarimiz 3 yil mobaynida o'z hujjatlarini olib kelgan taqdirda jamg'armaga murojaat etadi. Jamg'arma mas'ul xodimlarini, demak, o'sha fuqaro chet elda ishlagan davrini hisob kitoblarini chiqazadi, mablag'larini hisob kitobini chiqazib beradi va ishlagan davrini ish stajiga hisoblab imkoniyati yaratildi. Albatta, ushbu fuqarolarimiz birinchi navbatda jamg'armaga murojaat etib va belgilangan miqdorlardagi to'lovlarni to'lash uchun hududiy davlat soliq inspeksiyalariga murojaat etadi. Buning uchun fuqaro o'zini tasdiqlovchi pasporti bilan, asl nusxasi bilan va INN raqamlari bilan davlat soliq inspeksiyalariga murojaat etadi. Pensiya jamg'armasi hisoblab bergan badallarni, to'lovlarni amalga oshiradi. Bundan so'ng o'sha fuqaroning to'langan badallariga asosan jamg'arma ish stajiga hisobga oladi. Yaratilgan qulayliklardan yana biri ushbu fuqarolar uchun elektron axborot almashuvini yo'lga qo'yganmiz. Bu nimani olib keladi? Birinchidan, fuqarolar qog'ozvozlik yoki qog'ozlarni jamg'arma va davlat soliq inspeksiyasining orasida ko'tarib yurish imkoniyatini yo'qotdik. Sababi jamg'arma va davlat soliq qo'mitasining axborot almashuv bazasi bilan o'zaro elektron axborot almashuvini yo'lga qo'ydik. Bu birinchi navbatda ushbu fuqarolarga juda qulayliklar yaratildi. Sababi fuqaro summani mablag'larini to'lagandan so'ng Davlat soliq inspeksiyasining qo'mitasining dasturi orqali pensiya jamg'armasining dasturiga kelib tushadi va fuqaro kvitansiyasi yoki boshqa to'lov hujjatlari siz pensiya jamg'armasiga murojaat etgan taqdirda mas'ul mutaxassislarimiz elektron bazamizdan, demak, fuqaroning INN'si orqali to'lagan mablag'lari to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'ladi va ish stajiga to'g'ridan-to'g'ri hisoblab ketiladi. Yuqorida xorijda ishlab kelgandan keyin ish stajiga ega bo'ladi, pensiyaga chiqishga
imkon bo'ladi dedingiz. Bir narsani so'ramoqchiman. Bu qonuniy tarzda ishlash kerakmi chet elda yoki shunchaki chet elga chiqib 2-3 yil ishlab kelsa bo'ladimi? O'zbekiston fuqaroimiz chet elga borib, Rossiya davlatiga yoki boshqa davlatiga borib ishlagandan so'ng ushbu davlatning qonun doirasida, demak, ro'yxatdan o'tishi majbur. Bilamizki, Rossiya davlatiga O'zbekiston fuqarolarimiz borganidan so'ng, albatta bular 3 kun mobaynida Rossiya davlatini migratsiya xizmatlaridan ro'yxatdan o'tishadi va ularga maxsus belgilangan tartibda guvohnomalar beriladi va ushbu guvohnomalarga asosan ushbu fuqarolarimizni Rossiya davlatida, demak, o'z mehnat faoliyatini amalga oshirishlar imkoniyati mavjud. Mana endi pensiya jamg'armasiga kelib to'lovlarni amalga oshirish jarayonini ko'radigan bo'lsak, albatta fuqaro mehnat migratsiyasi orqali, Rossiya mehnat migratsiyasi orqali olgan guvohnomalarga asosan Rossiya davlatida mas'ul, demak, korxona, tashkilot yoki jismoniy shaxsning ishlarini, xizmatlarini ko'rsatadi. Albatta o'sha davlatning ish beruvchisi ma'lumotnomalar asosida, demak, ish beradi. Ushbu ma'lumotnomalarni chet elda ishlagan fuqaroyimiz pensiya jamg'armasiga, demak, taqdim etsa yoki bo'lmasa mehnat daftarchalariga yozuvlar kiritilgan bo'lsa, albatta O'zbekiston fuqarosi chet elga borib ishlagandan keyin bu o'sha legal tarzda ishlagan fuqarolarimiz ham mehnat daftarchalarida yozuvlari bilan kelishmoqda hozirgi kunda. Albatta o'sha mehnat daftarchalaridagi yozuvlari bilan pensiya jamg'armasiga murojaat etib, to'lovlarni amalga oshirgan taqdirda albatta bu ish stajga hisoblanishi qat'iy belgilab ketilgan qonun. Tushunarli. O'zini o'zi band qilgan fuqarolar toifalari hamda pensiya jamg'armasiga badallarni ixtiyoriy ravishda to'lash tartibi xususida ham to'xtalib o'tsangiz. Vazirlar Mahkamasi tomonidan o'zini o'zi band qilgan fuqarolar uchun vaqtinchalik mehnat guvohnomalarini taqdim etish, demak, mexanizmi yaratildi. Albatta qarorga agar qaraydigan bo'lsak, o'zini o'zi band qilgan fuqarolarning qaror bilan 20 dan ortiq toifasini qamrab olishga erishildi. Bular o'sha avtomashina ustaxonalarida ishlovchi ustalar, o'z uylarida, demak, repetitorlik qiluvchi, demak, o'qituvchilar bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasam ko'chada o'sha ishchi xizmatchilar bo'lishi mumkin, o'zini o'zi band qilib, yoki bo'lmasam fuqarolarning, demak, uy joylarini quruvchi fuqarolar ham bo'lishi mumkin. 20 dan ortiq toifalarni qamrab olindi. Bularni ham pensiya jamg'armasiga to'lovlarini amalga oshirgan taqdirda ish stajiga hisoblash mexanizmi ushbu qaror bilan belgilab o'tildi. Vaqtinchalik mehnat guvohnomasini olish jarayonida tumandagi mehnat birjasiga pasportlari bilan murojaat etiladi va belgilangan miqdorlarda to'lovlarni amalga oshiradi. Misol qilib aytadigan bo'lsak, ushbu fuqarolarimizni mehnat faoliyatini, demak, ko'rsatadi, og'zaki tarzda, demak, murojaat etadida va mehnat birjasi bir oy uchun bazaviy hisoblash miqdorini 50% to'lagan taqdirda, demak, bir oylik vaqtinchalik mehnat guvohnomasini taqdim etadi. Ushbu mehnat guvohnomalar bir oydan boshlab 12 oygacha taqdim etiladi. Albatta, belgilangan miqdorlar to'lovlarni amalga oshirgan taqdirda. Bir yillik mehnat guvohnomasini olish uchun fuqaro eng kam oylik ish haqqini 4.5 barobar bazaviy miqdorini hisoblash kerak va to'lovlarni amalga oshirish kerak. Ko'rinib turibdiki, ushbu fuqarolarimiz o'zlarini ish faoliyatini legallashtirib, o'zlarini ish faoliyatini, demak, o'sha mehnat guvohnomalari orqali amalga oshirsagina pensiya jamg'armasiga ish stajlarini hisoblash mexanizmini ham yaratib qo'ydik. Yana bir narsani aytish mumkinki, to'lovlarni amalga oshirgan taqdirda ushbu to'lovlarni 60% pensiya jamg'armasiga to'g'ridan-to'g'ri hisoblanadi va ushbu fuqaroning ish stajiga hisoblash uchun, demak, zamin yaratib beradi. Bugungi kunda jamg'arma tomonidan va Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan ushbu toifadagi fuqarolarni aniqlik hisobini yuritish maqsadida elektron almashuvi, axborot almashuvi yo'lga qo'yilmoqda. Bugun mana yaqin kunlarda ushbu dastur ishga tushadi va jamg'arma va mehnat munosabatlari vazirligining orasida, demak, aniq ushbu toifadagi fuqarolar qancha to'lamoqda, qaysi toifadagi fuqarolar ko'proq va qancha, yana o'sha mehnat vazirligi, pensiya jamg'armasi ushbu qarorlarni ustida ishlash uchun bir analitik ma'lumotlarni chiqarish imkoniyatini yaratilgan. Yuqorida 3-4 ta soha vakillarini sanab o'tdingiz. Toifalar xususida chegaralanganmi? Qaysi toifalar kiradi?
Çok söz tam doktor olsayız. Demek Vazirlər Mahkemesini 2016 yıldaki 46. savun kararı bilen fakat yine çetelde yollanıp mehnat kılıcı fukaralarımız. Bundan taşkarı yakka tartibdagi tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanuvchi yoki dehqon xo'jaligi a'zosi yoki oilaviy tadbirkorlik subyektining a'zolari faqatgina pensiya jamg'armasiga belgilangan yagona ijtimoiy to'lovlarni to'lagan bo'lsalar, ularning ushbu davrlari kelgusida, ya'ni pensiya yoshiga yetganda ish stajiga inobatga olinishi belgilangan edi. Keyingi vaqtlarda o'sha joylarda o'tkazilgan fuqarolar bilan uchrashuvlar sayyor qabullar natijasida shu narsaga ehtiyoj sezildiki, demak qolgan toifa, ya'ni o'zini band qilgan fuqarolar ham ijtimoiy sug'urta tizimiga, demak o'z hissalarini qo'shib kelgusida o'sha mehnat faoliyatlarini, ya'ni pensiya yoshiga yetganda mana shu band bo'lgan davrini ish stajiga inobatga olish masalasida o'zlari taklif bilan chiqishdi. Mana shu takliflar har tomonlama o'ylab chiqilib, demak band bo'lgan, ya'ni mehnatga layoqatli va o'zini band qilgan fuqarolarni ham ijtimoiy sug'urta tizimiga qamrab olish maqsadida mana shu qaror bilan ularni demak toifasi kengaytirildi. Endilikda albatta bu qarorda 24 ga yaqin toifalar belgilangan. Aytaylik o'sha o'zini uyida o'qituvchilik qilayotgan yoki boshqa fuqaroga qarayotgan, aytaylik o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan fuqaroga qarovchi sifatida faoliyat ko'rsatayotgan yoki avtotransport vositalarini tuzatish bilan band bo'lgan fuqaro bo'lishi mumkin. Yana mana olib qarasak, mashina yuvish bilan band bo'lgan, duradgorlik, umuman santexnika vositalarini demak tuzatish bilan band bo'lgan fuqarolarimiz ham o'sha belgilangan tartibda faoliyat turiga qarab, demak belgilangan davr uchun, ya'ni aytib o'tildi, demak bu mehnat guvohnomalarini berish davri 1 oydan 12 oygacha belgilandi. Qaysi davrga, demak to'lovlarni amalga oshirsa, ushbu davrlar kelgusida ish staji sifatida inobatga olinishi belgilandi. Shuradagi hozir biz yetarlicha ma'lumot berib borishga harakat qilyapmiz teletomoshabinlarimizga, lekin ba'zan o'sha ish yumushlar bilan bo'lib chalg'ib, bizning suhbatimizni oxirigacha tinglay olmaganlar bo'lishi mumkin. Mana shu ma'lumotlarni yurtdoshlarimiz qayerdan bilib olishlari mumkin? Barcha sohalar kabi pensiya jamg'armasi tizimida ham demak qonunchilikka bir qator o'zgartirishlar kiritib olinmoqda. Mazkur prezident farmonlari bo'ladimi yoki qonun bo'ladimi yoki Vazirlar Mahkamasi qarori bo'ladimi, ushbu o'zgartirishlar pensiya jamg'armasining rasmiy saytida yoritib borilmoqda. Bundan tashqari ushbu ma'lumotlar joylarda, ya'ni pensiya jamg'armasining tuman shahar bo'limlari tomonidan o'tkazilayotgan sayyor qabullarda yoritilib, ya'ni xalqqa to'g'ridan-to'g'ri tushuntirishlar berib borilmoqda. Bundan tashqari hozirgi kunda bizlar demak turli xil buklet, flyerlar orqali fuqarolarimizni, keng aholini ushbu o'zgartirishlardan xabardor etish borasida ishlar olib boryapti. Rasmiy veb sayti, ya'ni PFRUUS veb sayti faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Umuman qonunchilikka kiritilayotgan barcha o'zgartirishlar, statistik ma'lumotlar, pensionerlar soni, ularning turlarga qarab oluvchilar soni to'g'risidagi barcha ma'lumotlarni fuqarolarimiz pensiya jamg'armasining rasmiy veb sayti orqali olishlari mumkin. Albatta, pensiya tizimi juda ham qiziq va bunga ko'pchilik teletomoshabinlarda ham ana shu mavzu yuzasidan ko'plab savollar kelib tushadi. Ana shunday savollar yuzaga kelganda, bizning elektron manzilimizga, Telegramdagi manzilimizga murojaat qilishganda, siz kabi mutaxassislarni chaqirib, yana studiyada suhbat uyushtirishni rejalashtiramiz. Bugungi studiyamizga vaqt ajratib kelganingiz hamda yangiliklardan va ma'lumotlardan voqif etganingiz uchun sizlarga minnatdorlik bildiramiz. Doimo sog'omon bo'ling. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, dasturimizni kun xabarlari bilan davom ettiramiz. Da
Daniyada nol qiymatidagi ipoteka stavkalarining joriy etilishi kreditlash bozorida o'sishni ta'minladi. Banklar yil davomida prognoz qilinadigan daromad darajasini oshirdi. Atigi bir necha oy ichida 100 minglab uy egalari yangi shartlar asosida ipoteka shartnomalarini imzolashdi. Hamda banklar yil boshidan ipoteka stavkalarini 0 darajaga tushirib, mijozlarga kreditlar uchun qo'shimcha haq to'lashni boshlashdi. Moliyachilar buni Markaziy bankning boshqa omillarini hisobga olgan holda foydali ekanligini ta'kidlashmoqda. Bugungi kunda biohakerlar safi tobora ko'payib bormoqda va ushbu sohadagi so'nggi tendensiyalarni muhokama qilish uchun Biohacker Summit yig'ilishi bo'lib o'tdi. Biohacking tananing barcha tizimlarini to'liq tashxislashdan boshlanadi. Kimdir foydali ovqatlanish bo'yicha maslahatlar oladi, kimdir meditatsiyaga vaqt ajratsa, yana kimdir ildiz hujayralari inyeksiyasidan foyda ko'radi. Bularning barchasi biohakerlik hisoblanadi. Shifokorlar o'z navbatida biohacking samaradorligi to'g'risida isbotlangan ilmiy dalillar yo'q deb ta'kidlashadi. İzlenişler devam etmoqda. Lyon shahrida xalqaro gastronomiya markazi ochildi. Shahar markazida joylashgan ko'rgazma sog'lom ovqatlanish, fransuz oshxonasi, mahalliy oshpazlar o'rtasidagi hamkorlikni taqdim etdi. Biz ovqatlanishdan zavqlanishning barcha qirralarini va sog'liq uchun foydali bo'lgan jihatlarni ochib berishni xohladik, deydi tashkilotchi. O'yin maydoni, bolalar uchun to'g'ri ovqatlanishni o'rgatuvchi oshxonalar, interfaol qurilmalar yordamida hidni sezadigan sayohatni taklif qiladi. Tashrif so'ngida mehmonlarga biologik xilma-xillik insoniyat sayyora uchun qanday foyda berishi, yaxshi sharoitda ovqatlanishni davom ettirish uchun nima qilish zarur degan mavzularda treninglar ham taqdim etiladi. Bugungi sanada O'zbekiston xalq artisti Nabar Rahimov tavallud topgan. Sobitxo'ja, keling e'tiborimizni monitorga qaratamiz va sevimli san'atkorimiz aytib o'tgan so'zlardan birini yodga olamiz. Rahmat. Artist bilan artistni farqi bor. Haqiqiy san'atkor artist emas, chinakam artist bo'lib sahnaga chiqishi, ijod qilishi, yashashi kerak. Shundagina odamlar seni ko'rganda ana artist kelyapti deb qo'li bilan ko'rsatmaydi. Aksincha, artist deb hurmat qiladi, e'zozlaydi, havasda bo'ladi. Shuning uchun ham bu kasbning toshi og'ir. Chidasang, mehnat qilsang, mashaqqat cheksang, izlansang, marra seniki. Hamisha xalq e'zozida, ardog'ida bo'lasan, olqish olasan. Chidamasang, palapartish, yengil-yelpi, arzon shuhrat ortidan quvsang, nazardan qolasan. Aslida bu so'zlar Nabar Rahimovning yosh san'atkorlarga hamisha takrorlab keladigan jo'ngina pand nasihati emas, balki chinakam xalq artistining tomoshabinga, sahnaga, kasbiga bo'lgan cheksiz hurmati, sadoqati, iymon-e'tiqodi, kerak bo'lsa umr mazmuni va mezoni hamdir. U kishining takror va takror uqtirib aytib kelgan ushbu so'zlari bugun o'zbek san'ati jahonga yuzlanayotgan bir paytda yanada balandroq jaranglaydi. Nabar Rahimov tavallud topgan bugungi sanada san'atkorni yana bir bor yodga olamiz. Marhamat. Shoir o'qigan bo'lsam, mehrobdan chiqqanda safar go'shini o'ynadim. O'zbekiston xalq artisti Nabar Rahimov 1911-yil 7-noyabrda Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida tug'ilgan. Otasi hunarmand bo'lgan va bo'lajak aktyor har doim otasiga yordam berardi. Bolaligidan san'atga qiziqib ulg'aygan. 14 yoshidan boshlab Qo'qon teatri spektakllarida qatnashib yurgan. 15 yoshida klarnet chalishni o'rganish maqsadida badiy to'garakka borgan. 1929-yilda O'zbek davlat drama teatri qoshidagi drama studiyasida o'qigan. O'sha yili O'zbek milliy akademik teatriga ishga kiradi. Nabar Rahimov xarakterli va hajviy rollarni qunt bilan o'ynagan, lekin aktyor repertuarida dramatik fojiaviy obrazlardan tortib, lirik qahramonlargacha bor. Uning sahna obrazlarida milliy xalq teatri an'analari zamonaviy professional san'at tajribasi bilan uyg'unlashib ketgan.
U yaratgan obrazlarda hozir javoblik, o'tkir so'zlik, hazil va badihaga chapdaslik asosiy omil bo'lib, yorqin milliy kolorit, yengil yumori, tashqi ko'rinishining aniq ifodasi, mukammal ijrosi bilan ahamiyatlidir. Nabirahimov garchi o'z faoliyatini komik va xarakterli aktyor sifatida boshlagan bo'lsa-da, keyinchalik mavjud yo'nalishlarning barchasidan eng yaxshi xususiyatlarini o'zlashtirgan va o'z uslubiga singdirgan. San'atkorning o'zbek kinosi rivojiga qo'shgan hissasi ham salmoqlidir. Stadionda uchrashamiz filmida Aliyev, Maftuningmanda Turdiyev, 41-yil olmalarida Choyxonachi, Ulug'bek yulduzida Bobo Kayfi, Mehrobdan chayonda Zafar Bo'zchi, Kelinlar qo'zg'olonida Usta Boqi, O'tgan kunlar filmida esa Usta Olim obrazini yaratgan. Nabirahimovning serqirra ijodkorligi u yaratgan turli xarakterli obrazlarda ham namoyon bo'ladi. Temuruh filmidagi shoh obrazi boshqa filmlardagi qahramonlariga o'xshamaydi. Nabirahimov bir necha videofilm va telespektakllarda ham suratga tushgan. Rahimov haqida Nabirahimov hayotida 2 kun uchrashuv video ocherklari ishlangan. Ular hozirda o'zbek kinosining oltin fondidan joy olgan. Dublyajda ovoz bergan filmlari soni 100 dan ortiq. O'zbekiston radiosida har yakshanba efirga uzatiladigan Tabassum Hajvi eshitirishida faol ishtirok etgan. Bundan tashqari 1950-1965 yillar davomida Toshkent davlat madaniyat va san'at institutida pedagoglik faoliyatini yuritib, yosh avlodga aktyorlik san'ati saboqlarini o'rgatgan. Nabirahimovga 1950 yilda O'zbekiston Respublikasi xalq artisti mukofoti, 2008 yilda esa buyuk xizmatlari uchun ordeni berilgan. Ko'pni ko'rgan keksalarimiz o'g'itlarga quloq tutadigan bo'lsak, ular ko'p kitob o'qishimizni ana shu kitoblardan hayot saboqlarini olishimiz mumkinligini ta'kidlashadi. Darhaqiqat, amerikalik yozuvchi Ostin Phillips aytganidek, eski postin kiysang ham yangi kitob o'qi. Fransuz faylasufi Rene Descartes esa shunday yozadi. Yaxshi kitoblarni o'qish dunyoning eng dono kishilari suhbatida bo'lish demakdir. Shuningdek, biz ham yaxshi va yangi kitoblar o'qishingizni tavsiya etamiz. Jurnalist Xolboy Qosimovning Green Card talvasasi nomli kitobi nashrdan chiqarildi. Ushbu kitob detektiv ishqibozlari uchun mo'ljallangan bo'lib, unda asosan sud o'chirklari, shuningdek, ma'lum bir jinoyatdan ochilishiga bag'ishlangan voqealar, ya'ni hayotiy voqealar hikoya shaklida o'rin olgan. Ushbu kitobni o'qirganmiz, biz o'sha har bitta hikoyani o'qish jarayonida yaxshilik va yomonlikni hali hanuz bir-biri bilan kurashda ekanligi, ya'ni bu boshlangan kurash hali hanuz tugamagan. Afsuski, adolat va haqiqatni birozgina keyinroq tantana qilishiga guvoh bo'lamiz. Ya'ni kitobda bugungi kun o'quvchisini o'ziga jalb qilishi mumkin bo'lgan yana bir jihati bunda aynan o'sha Green Card talvasasi, ya'ni Green Card o'ynashga qiziqadigan yurtdoshlarimiz hozir juda ham ko'p va ayni talvasiga tushgan Green Card talvasasida afsuski o'sha o'zga yurtlarga mablag' topish yoki yashash ishtiyoqida borib, afsuski bundan ko'pgina yutkizgan va bundan afsus uslangan yurtdoshlarimiz haqida chiroyli hikoyalar keltiriladi. Ushbu kitobni o'qish jarayonida bir qahramon tilidan shunday gap ketadiki, Green Card yutib oldik. O'sha xorij mamlakatlarida bo'ldik. U yerda chiroyi, u yerda katta-katta binolari, u yerda yaratilgan sharoitlar, o'sha osmono'par qad ko'targan binolarni tashqi ko'rinishi bizni o'ziga juda ham jalb qildi. Lekin afsuski, u yerda biroz yashagandan keyin garchi hamma sharoitlar muhayyo bo'lsa-da, garchi qaysidir ma'noda o'sha yangiliklar bizga yoqayotgan bo'lsa-da, bizni baribir vatan sog'inchi tinch qo'ymadi. Bir oy muddat o'tgandan keyin mayli nimasidir kam bo'lar, mayli nimasidir u darajada chiroyli emasdir, lekin vatan sog'inchini his qildik va yurtimizga qaytishga majbur bo'ldik deb bir qahramon tilidan hikoya qilinadiki, men o'ylaymanki, ushbu hikoyani o'qish bugungi kundagi o'sha o'zga yurtda borib pul ishlashga ishtiyoqmand bo'layotgan ko'pgina yurtdoshlarimiz uchun bir saboq bo'ladi. Ya'ni bir insonni achchiq hayotiy tajribasi, uni boshidan kechirganlari, uni o'zi hayotida
o'tkazgan o'sha sarguzashtlari shu safarga otlanayotgan ehtimol kimnidir yo'lidan qaytarishi yoki u aynan nimalarga tayyor bo'lishi kerakligi haqida bir tavsiya, bir yo'l yo'riq bo'ladi deb o'ylayman. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ushbu kitobni o'qigan har bir insonda o'zini vatan tuprog'iga bo'lgan muhabbat yana bir karra ortadi. Vatanini suvi, vatanini noni, vatanini tuzi va o'sha o'zi yashab turgan muqaddas joyi naqadar azizligini anglab yetadi. Nima uchun biz vatanimizda bemalol yashaymiz, nima uchun erkin gapiramiz, nima uchun erkin yuramiz, chunki bu yerda aynan o'sha ota-bobolarimiz tug'ilib voyaga yetgan, ulardan qolgan qadriyatlar, ulardan qolgan urf-odatlar, demakki bizni o'sha tak tomirimizda kerak bo'lsa-ki, o'sha ildizimizni sug'orib turadigan qaysidir ma'noda kuch, qaysidir ma'noda suv o'rnini bosa oladi. O'ylaymanki, shu ma'noda Green Card talvasasini o'qish har bitta vatandoshimiz uchun foydadan xoli bo'lmaydi. Qadrli muxlislar, endi esa dunyoning betakror manzaralariga tele sayohatimizni davom ettiramiz. Bu galgi manzil Malayziyadagi Batu g'ori. Malayziyadagi diqqatga sazovor joylardan biri Batu g'ori tabiatning g'aroyib mo'jizasidir. Manbalarda qayd etilishicha, g'orning yoshi 400 million yilga yaqin. Bu yerda qachonlardir qoyalar bo'lgan ekan. Davrlar o'tishi bilan suv oqishi va namlik ta'sirida bo'shliq yuzaga kelgan. Buning natijasida bir necha uzun-uzun g'orlar paydo bo'lgan. Ularning ichida bemalol yurib, ichki qoyalarni tomosha qilish mumkin. Uning nomi g'orga yaqin joydagi daryo nomidan kelib chiqqan. Bularning bari Kuala-Lumpur shahriga 13 km masofada. Batu g'ori o'zida bir necha g'orlarni jamlaydi. U yerga borganlar dastlab 272 pog'onadan iborat zinadan ko'tarilib, Cherkov g'orini ko'radilar. Bu g'orlar jamlamasining eng kattasi va eng mashhuri hisoblanadi. Balandligi 100 metrga yaqin. Pastroqda yana ikkita g'or bo'lib, biri muzey, ikkinchisi badiiy galereyadir. Ularda rasm va haykallarning ajoyib kolleksiyasi saqlanadi. Tarixiy manbalarda yozilishicha, mahalliy BCC qabilasi 1860-yillargacha ushbu g'ordan ov paytida boshpana sifatida foydalanib kelgan. Keyinchalik bu yerni xitoyliklar egallashgan. 1878-yilda Batu g'orini amerikalik tabiatshunos William Gurney tasodifan aniqlaydi. Shundan keyin bu g'or hammaga ma'lum qilinadi. Yana boshqa ma'lumotlarga ko'ra, hind savdogari Tambusami Pillai 19-asrning boshida g'orni tadqiq etadi. Uni g'orga kiraverishdagi keng joy hayratlantirgan va o'sha yerga Shri Subramanya haykalini qurdirgan. Hozirda ushbu obyekt ziyoratchilar uchun muqaddas maskan sanaladi. 1892-yilda g'ordagi cherkovda Taypusan festivali o'tkazilgan va shundan beri bu tadbir har yili yanvar-fevral oylarida tashkil etiladi. Unga 1,5 million ziyoratchi keladi. G'orga kiraverishdagi manzarani ko'rib, siz o'zingizni Hindistonda yurgandek his qilasiz. Yana bir e'tiborli tomoni, cherkovga olib chiqadigan zinada juda ko'p kichkina maymunlar bemalol o'ynab yuradi. Qadrli muxlislar, ana endi studiyamizning navbatdagi mehmoni bilan suhbatlashishga o'tamiz. O'zbekiston xalq hofizi Orol Mirzo Safarov, ularga sozanda Baxtiyor Umarov hamrohlik qiladilar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum Karamxon va assalomu alaykum Sobitxo'ja. Assalom O'zbekiston dasturining bugungi sonini barcha ijodkorlari, avvalo mana shu chiroyli ko'rsatuvga xalqimizni qadrdon ko'ngliga yaqin bo'lib qolgan mana shu dasturiga taklif etganlar uchun katta rahmat. Sizlar bilan yana bir bor suhbatlashib turganimdan va teletomoshabinlar bilan g'oyibona mana shu efir orqali ko'rishib turganimdan bag'oyat baxtiyorman. Ochiqni aytsak, sizni studiyada ko'rib biz ham kayfiyatimiz yanada ko'tarildi. Keling, suhbatga o'tishdan avval Orolimiz aka, erta tongdan bir chiroyli yaxshi kayfiyat bag'ishlovchi qo'shiqlaringizdan eshitsak. Albatta, bizni o'zbekchilikda yaxshi insonlar bir-biri bilan so'rashganda, ko'chada, manzillarda ko'rib qolsa,
tomdan tarashga tushganda qayoqqa boryapsan deyilmaydi da bizda yo'l bo'lsin deyiladi. Shunda olay bo'lsin deyishadi javobiga. Yo'l bo'lsin qaysi manzillarga, xudo xolo yo'lingiz qaysi, guzaringiz qaysi manzillarga tushdi deganda, ishga ketyapman, yo bo'lmasam to'yga ketyapman. Shunaqa bir o'zimiz o'zbeklarimizda shunaqa chiroyli bir takalluf, chiroyli lutf borda. Shuning uchun ruxsat bersanglar shu ustozlarimiz ijro etgan ustozlarimizdan bizga meros bo'lib qolgan o'zbek xalq qo'shiqlaridan shu yo'l bo'lsin degan qo'shiqni ijro etib bermoqchiman. Marhamat. Yo'l bo'lsin bosgan izlaringiz gul bo'lsin bosgan izlaringiz gul bo'lsin olmaning nozligidim ko'rna durdonasin bargiga shabnam tushibam voy man uning devonasin voy man uning devonasin chaumdi khairul ghalim wa'dala mundomdi suyganidi ayrin g'alim suyganidi ayrin g'alim yo'lsa
suvga qarab qayriladim bevafo yorni ko'rgan o'lmay turib ayriladim o'lmay turib ayriladim yo'l bo'lsin yo'l bo'lsin bosgan izlaring gul bo'lsin bosgan izlaring gul bo'lsin آفرین آفرین عجایب اجرا جدی هم چرا علی اجرا بولده ارده تانگ بولشی قرمستن تو قرص مکرم خان مزقل دم آلدم حاضر توپ توغری منم چه مخلص لرمزگی خم جده هم منظور بولگن و البته کم لرگه در یارقن خاطره لرن یادگی سالگن بولس خم عجبی مست توپ توغری اینده لسمه ثابت خوجه مکرم خان بو اشوله دیبر اشوله کی فرغانه تاشکند قوششلک مکتبه گه منصوب بولگن ashula endi bu boshqacha matnlarda ham katta ustozimiz O'zbekiston xalq artisti Muhiddin Qori Yoqubov tomonidan ijro etilib, keyin mana O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Mehra Abdullayeva ustozimiz buni juda ham manzur qilganlar, shu radioda radio to'lqinlari orqali eshitsanglar, shu O'zbekiston xalq artisti hassos bastakor Turundagi Alimatov bittagina tamburda chalganlar Mehrob Abdullayev ijro etganlar endi men harakat qildim shu ijroga yaqinlashtirib endi hamisha ham maqtanish bo'lmasin shu nokamtarlik hamisha shu originallikka intilganman iloji boricha ustozlar talqindagi shu asarlarni shu buzmasdan ijro etishga harakat qilaman va shogirdlarimga ham shu narsani tavsiya qilamanki iloji boricha shu ustozlar ijro etgan ustozlardan bizga meros bo'lib kelayotgan shu asarlarni iloji boricha shu buzmasdan bu narsa qo'shmasdan shu original holatiga yaqinlashtirib ijro etish albatta biz uchun ham qarz ham farz biz shogirdlar uchun biz ijrochilar uchun albatta san'at asarining asl mohiyati ham aynan o'zining aslicha qolganida menimcha albatta chunki har bitta yaratilgan asar u bastakorning shoirning ijrochining xuddi dunyoga kelgan farzandiday bir aziz narsa bo'ladida endi masalan o'zimizni farzandimiz ham birov bir chertsa ranjitsa xafa qilsa biz xafa bo'lamizku har qanday ota har qanday ona ham farzandini jonidan ortiq yaxshi ko'radi va farzand uchun jonini fido qiladi ota ona mana shu ashula ham mana shu qo'shiq ham nafaqat ashula qo'shiq o'sha rassom chizgan rasm bo'ladimi yoki haykaltarosh yasagan haykal bo'ladimi yoki rejissyor yaratgan bir sahna asari bo'ladimi aktyor ijro etgan bir san'at asari bo'ladimi uni shu asl mohiyatini asl holatini buzishga menimcha hech kimga huquq berilmagan hech kim haqqi yo'q bu narsani qilishga Orol Mirzo aka biz bilamiz siz qo'shiqchilik faoliyatini olib borish bilan birgalikda O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutida ham talabalarga musiqa san'atidan saboq berasiz umuman olganda ana shu ikki sohani birgalikda olib borish qiyinchilik tug'dirmayaptimi yo'q bu agar jamlanadigan bo'lsa bu hammasi bitta front chunki bu bevosita mana shu berilayotgan ta'lim jarayonida ham ta'lim jarayoni ham ijod jarayoni bir vaqtda ketaveradi endi mana men 1988 yilda o'qishga kirgan bo'lsam mana 31 yildan beri mana shu institutdaman men mana shu institutimizni nihoyatda yaxshi ko'raman arzimagan bir kichik muvaffaqiyatdan tortib katta bir yutuqlarga
erişkende men şu dildan faxrlanaman şu institutimizda yüz berayotgan yaxshi hodisalar, yaxshi voqealar, yaxshi yutuqlar jarayonini eshitsam va shularga o'zim guvoh bo'lsam va qandaydir ozgina bo'lsa ham hissa qo'shsam, men shu institutni o'qituvchisi ekanligimdan, shu institutda o'qiyotgan talabalarning ustozi ekanligimdan nihoyatda faxrlanaman. San'at va madaniyat institutining xalq ijodiyoti fakulteti milliy qo'shlik kafedrasida dotsent lavozimida faoliyat ko'rsatyapman. Bizning bo'limimizda hozir 200 ga yaqin talaba o'qiyapti. Ijodiy, faqatgina o'sha ijodiy imtihon olib talabalarni abituriyentlarni talabalik safiga qabul qilishga ruxsat berilgandan keyin ancha yaxshi iste'dodli yigit-qizlar bizning bo'limimizda hozir tahsil olishyapti. Men o'zim shu sohada ashulachilar ansambli va yakkaxon qo'shiqlik fanlaridan talib ilmlarga shu o'zbek milliy qo'shiqlik san'atining nozik sirlarini o'rgatib boryapman. Men o'ylaymanki, kelajakda mana shu shogirdlarimizning ko'pchiligidan bizni izimizdan boradigan, bizni o'rnimizni bosadigan bizni merosxo'rlarimiz, bizning vorislarimiz, yana ham bir tantanroq aytganda bizning yaxshi dublyorlarimiz yetib chiqadi degan umiddaman. Yonimda bugungi kunda doira chalib turgan shogirdim Baxtiyorjon Umarov ham bugungi kunda mana o'qituvchi sifatida faoliyat boshladi. Qo'shiqchi o'qituvchi sifatida faoliyat boshladi. Shunaqa yoshlarimiz ko'proq bo'laverish kerak, ko'proq intilish kerak. O'qituvchilik, katta o'qituvchilik, dotsentlik, professorlik, doktorlik darajasi uchun yoshlarimiz chin dildan ixlos bilan intilishlari kerak, mehnat qilishlari kerak. Albatta, mehnatni tag rohat mehnat qilgan odam hech qachon u dunyoda ham bu dunyoda ham xor bo'lmaydi. Albatta, saodatga erishishi shak shubhasiz. Shogirdlarimiz sog' bo'lsin. Yangi qo'shiqlar yaratish borasida qanday? Albatta, biz ijoddan to'xtayotganimiz yo'q. O'zimiz yangi qo'shiqlar yarash bilan birgalikda ustozlarimiz ijro etgan qo'shiqlarni ham ularni talqiniga moslab, ham o'zimizni ozgina talqinimizni qo'shib, ularga mehr bilan bir yangicha bir zavq shavq bilan shu qo'shiqlarni ijro etishda davom etyapmiz. Repertuarimiz albatta kundan kunga boyib boryapti. Yangi yaxshi qo'shiqlar hisobiga repertuarimiz boyitib boryapmiz. Albatta bu yil 2020-yilga xudo xolasa mo'ljallagan ijodiy ishlarimiz ancha-muncha ijodiy narsani mo'ljallab qo'yganmiz. Buni hozircha barcha san'at shinavandlarga va teletomoshabinlarga buni hozircha buni pinhon tutamiz va bularga surpriz holatda kelajakda bir o'nlab qo'shiqlarni xudo xolasa san'at shinavandlari e'tiboriga havola qilish niyatimiz bor. Nasib bo'lsa. Pinhon tutayotgan bo'lsalarda ana shu gaplarni o'zi ham muxlislarni ancha xushnud qildi menimcha. Albatta. Oxirgi paytda o'tkazilayotgan katta-katta tadbirlarda, konsert dasturlarida jonli ijroga ko'p e'tibor qaratilyapti, O'rol Mirzo aka. Siz endi ko'ramiz, ko'p o'sha to'y hashamlarda, boshqa joylarda iloj boricha jonli kuylaysiz, to'g'rimi? Jonli ijroga sizning fikringiz qanday umuman olganda? Jonli ijroda qo'shiq kuylashga hamma ham majbur. Majbur jonli ijroga. Endi buning uchun albatta sobit qadamlik bilan ancha ishlar amalga oshirilyapti. Mana O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasida ham qator jonli ijro uchun maxsus ko'rsatuvlar tashkil qilinyapti. Men bu narsani isbot bilan gapirishim mumkin. Men o'zim shaxsan yangi ovozlar loyihasida ishtirok etdim. O'ylangan loyiha juda ham pishiq, juda ham yaxshi. O'sha oldiga qo'yilgan shartlar ham yoshlarga qo'shiqlarni jonli ravishda ijro etish uchun hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi. Yaxshi o'sha uchlikni men guvohi bo'ldim. Uchallarga ham kelajagi bor yaxshi yigitlar yangi ovoz loyihasida ishtirok etishdi. Endi o'sha bilan to'xtab qolish kerak emas. Menimcha barcha kanallar ham, barcha telekanallar, mana o'sha O'zbekiston radio kanalida jonli ijroga mansub mana Halimaxonim Ahmedova, Dilxumor Abdullayeva kabi ijodkorlar yoshlarni ko'proq jalb qilib, jonli ijroda ularni ijrosida juda ko'plab qo'shiqlarni
o'sha magnit tasmasi yozib olishyapti, jonli ijro etishyapti kelib studiyada. Hech qanaqa ansamblsiz, fonogrammasiz. Endi ishlarning salmog'i ancha yaxshi, lekin yana ham bu narsa ko'paytirilsa, yana ham ahamiyat, yana ham e'tibor kuchaytirilsa, menimcha qo'shtirnoq ichidagi soxta ijrochilardan xudo xolasa xalos bo'lib qolamiz yaqin kunlar degan umiddaman. Albatta. Orol Mirzoqa har 2 yilda bir marta xalqaro maqom anjumani o'tkaziladigan bo'ldi. Bunda albatta milliy an'anamiz, maqom san'atini rivojlantirish ko'zda tutilgan. Ana shu anjuman ishtirokchilarini san'atiga siz qanday baho berasiz? Maqom shuni alohida markazning ochilishi, qolaversa viloyat, shahar, tumanlarda maqom ansambllarini ochilayotganiga guvohi bo'layapmiz. Ularga davlatimiz tomonidan demak shtatlar ajratilyapti, hukumatimiz tomonidan ular oyliklar bilan ta'minlanyapti. Mana oxirgi mana tadbirlarni, oxirgi festivallarni ko'rgan bo'lsalaringiz, mana Sharq taronlari ko'rik tanlovida, Qo'qonda o'tkazilgan hunarmandlar festivalida, til bayramida qator-qator festivallarda ko'ryapsizlarki, jonli ijroda ijro etilyapti ashulalar. Boshdan oyoq lekin buning uchun juda ham katta tayyorgarlik ishlari ham amalga oshirilyapti va buning uchun ustozlarimizga fursatdan foydalanib katta minnatdorchilik, katta rahmat aytgan bo'lardim. O'zbekiston xalq artisti ustozimiz Abduhoshim Ismoilov ustozimizni qilayotgan mehnatlarini e'tirof etmaslikni iloji yo'q. Maqom ansambli bilan birgalikda O'zbekiston davlat konservatoriyasi, O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti, madaniyat institutida faoliyat olib o'tgan talabalar va o'qituvchilar, sozandalarni bevosita jalb qilinishi menimcha bugungi fikrimizning yorqin misoli. Endi nafaqat maqom, mana yo'qolish xavfida xavf ostida qolib ketgan baxshiligimiz tiklanyapti. Raqqosalar, sozandalar uchun har 2 yilda mana shunaqa ko'rik tanlovlarining bo'lishi albatta maqsadga muvofiq. Bu an'analarimiz, qo'shiqchilik va sozandalik san'atida yana ham misli ko'rilmagan bir darajada biz yuksalishga guvoh bo'lamiz. Xudo xolasa, mana yangidan yangi ovozlar kashf etilyapti. Endi faqatgina festivalda qatnashish bilan cheklanib qolmasdan bu tadbirlarda qatnashayotgan yoshlarimiz ham sal harakat kuchaytirish kerakda, o'zining shaxsiy ijodini ham targ'iboti, tashviqoti ustida o'zlari ham katta bir harakat, katta bir turtki da bular uchun yoshlarimizga yaratib yetgan imkoniyat deb tushunaman. Shuning uchun faqatgina o'sha festivallarda qatnashish bilan cheklanib qolmasdan o'zlarini ham shaxsiy ijodlarida ustida katta bir mehnat, katta bir ijodiy faoliyat olib borishlarini tilakdoshman yoshlarimizga. Sizning muxlislaringiz yaxshi ijrochi sifatida, yaxshi pedagog sifatida, bilishadi, lekin ko'pchilik muxlislaringiz sizni quvnoq inson sifatida ham yaxshi tanishadi, to'g'rimi? Lekin keling, erta tongdan bir yaxshi quvnoq voqeani esga olaylikda, yurtdoshlarimizga yanada jo'shqin kayfiyatni taqdim etaylik. Andijon safariga chiqishimizga to'g'ri kelib qoldi. O'sha dovonda, Qamchiq dovonida o'sha yer osti yo'laklaridan o'tib Andijonga qarab yo'l olayotganda men sal ko'zim ketib uxlab qolibman. Shunda biz tushgan avtoulov Bo'z tumaniga yetib kelgan ekan. Mana shuni uyg'onib qolib, tasodifan biz Bo'z tumanini postiga keldikmi deb tippanda endi. Haqiqatda Bo'zga kelib, shunda Bo'zga kelgan ekanmiz. Nima balo, qolibmisiz deydi shofirda. Keyin ozgina yurgandan keyin yana ko'zim ketib qolgandan keyin hali shag'al yo'llar, taqir tuqur yo'llar kelgandan keyin haydovchiga Nodirbek, biz Sharixonga keldikmi debdi-panda yana. Ikkinchi marta ham taxminim to'g'ri chiqqanda endi. Buni Andijonda du-du askiya qilib yuborishgan. Andijonga yana keyin borib qolsam, Orolbek Bo'zga keldikmi? Orolbek Sharixonga keldikmi deb hazillashadigan bo'lib qolishdi Andijondagi og'aynilarim. Shunaqa hazillashadigan bo'lib qolishdi. Keyin nima qildimda, yana mashinada ketyapmiz, endi Samarqand Toshkentga kirib kelyapmiz. Keyin shogirdlarimiz so'radi, ustoz, mana shu mashinamizdagi gaz zapravkasi qayerda tugaydi deb so'rashdi. Xudo xolasi uyining oldiga borganda tugaydi dedim-da. Haqiqatda o'sha borganda uyimizni uyini oldi, proposa mashinasi o'chsa bo'ladimi shu gapdan keyin-da. Endi bunaqa tasodifiy, bunaqa narsalar ko'p. Ba'zi vaqtlarda nima qilishadi, ustoz sizni ko'zingiz ko'radi, hammani aldaysiz. Nimaga desam, ertaga biz nimaga shu nimaga ijtimoiy ta'minot bo'limiga aytib sizni pensiyangizni o'chirtiramiz-ya.
meni nimam bor, qog'ozim bor. Yo, bu qog'ozlarni hammasi sotib olgansiz. Sizni bari pensiyangizni olib tashlaymiz deyishadi, hazlashadi. Keyin aytamanda, ularga aytaman, "Ha, endi sizlar endi yuribsizlar-da, nima qilib men ko'rgan narsani sizlar ko'rmaysizlar baribir" deb qo'yamanda. Hazlashib qo'yaman shunaqa qilib. Ayniqsa Baxtiyorjon bilan juda ko'p hazlashamiz. Oral Mirzo aka, mana suhbatimiz avvalida sizdan ajoyib bir ijroni tingladik. Endi suhbatimizni yakunlashdan oldin ham yana bir jonli ijroda qo'shiq so'rasak. Agar xo'p desangiz. Bajonidir. Bajonidir. Bajonidir.
الزام عذرنا داخلوسن رمیلکی قال مدی قرارم رمیلکی قال مدی قرارم مقیتی جان زارم مقیتی جان زارم مقیتی جان زارم رحمت عجایب اجرا جدی هم چرا اجرا بولده جدی هم چرا صحبت بولده مکنم خوان آرموزه که استودیومزدگی اشتراک اینگیز تشریف اینگیز اوچون یخش فکرلر یخش نیتلر اوچون قلعه ارسه چرا لی خوشک اوچون سیزگی علاقه دمی بدانه بزن رحمت بندن که اینگی ایجاد اینگیزگی خم فعالیت اینگیزگی خم رو باش دلیم از دای ما ساخ آمان بولین هم خلیسلر اینگیز خم سیز ایدگیم خوشکلردن دای ما پرسر بولو بیرسن الهام سلنیم ایجادی لگه عمری لگه اسقی لگه برکت دلیم همیشه نبا فیضلیک برکاتلیک تام لرده شنو صفتلر استو اوچلاش نسب سید سا بولین قدرلی مخلیسلر انا شو خوشق بیرگن یخش کیفیت ایله سیز بلن بگن که خیرلشمز Күн дәбамыды Алла кәйфият сізді тәрк етмесін, ең мұқымы еш вә үміштәріңіз барауыдан кетсілдейміз. Көрсатуымыз қақыдаге пікір мұлақызыларыңіз, тәкліп вә істәкіләріңіз бітілген мәктубіні электрон манзылымызге еліләшіні ұнытмайын. Шыныңдек телеграмдаге Ассалом МТРК ұз рәсмей манзылымызге қан, язышыңіз мүмкен. Xizmatingizda Assalom O'zbekiston dasturining payshanba soni ijodkorlari bo'ldik. E'tiboringiz uchun tashakkur. Doimo sog' omon bo'ling va albatta O'zbekiston telekanali